Jo'rajonim, mani kechir, seni qutqarolmayman. Yo to'g'ri, yoshlikdan birga o'sganmiz, lekin qaydan bilay dadam seni bayramga katta qilganini? Yo qutqargim kelyapti seni, lekin qaniydi bir sani bir mahorating bo'lsa, bir sehring bo'lsa. Oddiy qo'ydasan, oddiy qo'ysan. Bugun yomg'ir bo'ladimi, bo'lmaydi, shuni ham bilmaysanda. Dada! Hey, hey, muncha baqirasanlar, qo'ymisanlar, ochirat bilan kir, baqirmay. Kir, ke. Ochiratda tur, ochiratda tur. Furqat aka, Labay. Manga shunaqa yigit kerakki, to'ydan keyin umuman ishlamasligim kerak. Mani полный обеспечить qilish kerak. Mani Toshkentga, Dubaylarga olib borish kerak. Mahrga gelik so'rayman. Yonida bitta mers bo'lsa ham bo'laveradi. So'rayinchi, shu qo'ydan shunaqa yigit bormikan? Annayxon, mana. Man nima qilaman buni? A siz ham qo'y so'rayapsiz-da, Annayxon. Ebi, a bunaqa yigitni o'zi yo'q. Boring, vaqtimni olmang. Следующий. Manga qarang. Shu desangiz, bitta qizni yaxshi ko'rib qolganman-da. U uchun jonimni ham beraman. Круг dan voz kechib yuborganman, to'g'risi. Kerak bo'lsa oila a'zolarimdan ham voz kechib yuboraman, ey. Tillo desa tillo, gelik desa gelik, nima desa qilaman. Hamma sharoitni qilaman. Chet elma chet el sayohatga ham olib boraman. Bitta so'rangchi, shu mani sevarmikan shu qiz? Bu qiz qayerdan taniydi u qizni? Jiyan, qara, уже qo'yni tilini tushunyapsan. Tushunding a? Tez bu yoqdan gubernator. Meni vaqtimni olma. Qo'y. Furqat aka, bilasiz, hozir mashinanglar ko'payib ketganda, shu uy olmoqchi edim Anor Residence'dan. O'shanga quyingizdan bitta so'rang, qa, ishonchlimi yo'qmi? Ebi, a jiyanjonim, a qo'ydan so'rab nima qilasan? A mana tog'ajoningdan so'ra. Ey, Anor Residence'dan boshlang'ich to'lovsiz men uy xarid qildim. Ey, menga yoqqan jihati, Navoiy City'ni qoq markazida joylashgan ekan. Shu yilda ikkinchi choragida odamlarga под ключ holda uylarni mangu topshir ekan. 80% ishlari bitib qolibdi ekan, jiyan. Bitta uy ol, hamsiya bo'lamiz. Ma'qulmi? Ma'qul, ma'qul. Sog' Furqat! Ey Furqat! A bizni ochirat nima bo'ldi? Umrim! Ey, umringni uray. Jiyanjonim, agar 100% boshlang'ich to'lov qilsang, har bir metr kvadratidan 1 million so'mdan скидка ekan. Давай, bosing. Keyin endi Ey Furqat, bitta qo'yni sotib olish uchun ochirat bilan kelyapman, odam. Sotasanmi, yo'qmi? Nechi pul dedim? 4 million. 10 million bersang, olib ket. Ey Furqat, bayram oldi, insofingni ham yoribsan ey. Ey. Menga qara, g'aybi. Запомни, любая бизнес хороша.